Bugun siz bilan Leapmotor avtosalonidagi tayyor skladda mavjud mashinalarni ko'rib chiqamiz. But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. In the games you play, you would always win. But I set fire. Bu yerda turli Leapmotor modellari sizni kutmoqda. Keling, ayrimlariga batafsil to'xtalamiz. 520 kilometrgacha yurish zaxirasi, zamonaviy interyer va aqlli texnologiyalar bilan jihozlangan. 530 kilometrgacha yurish zaxirasi, dinamik va zamonaviy krossover, uzoq masofaga chidamli batareya va aqlli tizimlar bilan qulay va xavfsiz haydov tajribasini taqdim etadi. 580 kilometrgacha yurish zaxirasi, kuch va nafislikning mukammal uyg'unligi, sportiv ruh va innovatsion texnologiyalar bilan yo'llarning haqiqiy qiroli. 625 kilometrgacha yurish zaxirasi, premium sedan segmentidan yetakchi mashina, aerodinamik dizayn va zamonaviy interyer bilan har bir safar unutilmas bo'ladi. Eng muhimi, hozir barcha Leapmotor avtomobillarimizga maxsus chegirmalar mavjud. Aksiyalar muddati cheklangan. Shoshiling. Sizga qaysi model yoqdi? Kommentariyada fikringizni qoldiring.